kovul so'raganlarga marhamat. Asetto 2009-yil. Boshlan zapaska mollari yangi, benzin ham. 15 tesla ham qo'ydi, 15 kg berar ekan hozir. Spark so'ragan muxlislarimiz uchun marhamat, naqd pul varianti yo'q. Damas so'raganlarga marhamat, 2013-yil Damas avtomobili. 10 million bo'lsa, samarani olib ketasizlar. Red so'ragan muxlislarimiz uchun marhamat, yangi 07. 30 million bo'lsa, naqd sotar ekan shu mantizda. 45-46 millionga olib ketasizlar. Naqd pulga varianti yo'q. Marhamat, Matiz 5 so'raganlar uchun. Marhamat, Volga so'raganlar uchun. 07 ishqibozlari uchun marhamat. 011 so'ragan muxlislarimiz talabiga binoan. Barchaga langalik salom, sizlar bilan Surxon Media kanali. Bugun biz Surxondaryo viloyati Denon mashin bozor narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Marhamat, bu videomiz ikkinchi qism. Videomizga yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Surxon Media kanali. Aziz hamyurtlar, agarda siz Rossiyaning Krasnodar, Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida bo'lsangiz, O'zbekistonga kelmoqchi bo'lsangiz, ushbu kompaniya xizmatlari orqali yengil avtomobillarda hamda sprinterlarda kelish imkoniyatiga egasiz. Agar sizning hujjatlaringizda muammo bo'lsa yoki aylanma yo'llar orqali Rossiyaga kirgan bo'lsangiz ham, bemalol hech bir muammosiz ushbu kompaniyaga murojaat qiling. Aytgancha, Grensiyaga kirdi chiqdi ham ushbu kompaniya orqali amalga oshirishingiz mumkin. Kobalt so'raganlar uchun marhamat, 2015-yil Kobalt avtomobili. Qo'yish metan gazlari bor, konditsionerlari bor, motor zo'r. Oldi bunaqa qilingan ekan. Kraskasi bormi yo'qmi, Mamak? Kraska yo'q, orqa eshikda vakuum bo'lgan, ha? 2015-da dizayn yilini. Nechinchi modelsa? 3-chi modelsa. Balonlar yangi, bunga bega yo'q. 3-chi modelsa, probeg qancha dedingiz? Probeg 80 000. Probeg 83 ming ekan, yaqinda yangi balon qo'yilgan, hali 1000 km yurmagan ekan. Salonlar chiqol qilingan, polilar bor. Vietnam yo'qmi? Metam nechtalik? 80 talik, ha? 80 talik metan ekan, zapaskasi bor. Javob to'latganlarsa marhamat. Bitta mana shu eshikda vakuumi bor ekan, vakuumni tortib yuborgan ekan. Aka, nechta pul boqasiz bu kobilni? Nechta pul yapsiz? Qancha deyapsiz? 78 million so'm baho qo'yadilar, gaplashasizlar. 70 dan balantiga o'ynaysan, 72 ming ko'ngil. Nechada 75? 75 ga bermadingizmi? 76 million bo'lar joy aka. Telefon nomeringizni aytib o'ting. 99lik 99lik 428mi? Ha. 428. 51-40 shu akamizga bonuslar 76 million bo'lsa shu qobil to'p ketasizlar. Qobil so'raganlarga marhamat, 2018-yil Qobil avtomobili, ikkinchi pozitsiya. Metan gaz stavka qilingan, motorlar yangi, konditsionerlar bor, holati zo'r. Biron joyda kraskasi yo'q. Qobil ikkinchi pozitsiya mahalliy ekan bu ham. Xo'sh, probegini olib qo'yamiz. 18 ming oshiq yurgan ekan. Salonchilari yaxshi. Kobalt oladiganlar uchun marhamat. Dokumentlari bilan turibdi. 2018. 90 tali temir metani bor ekan orqada. Qobiltona stoplari boshqacha. Aka, nechta pul qo'yasiz buni? 90 million. 90 million so'm qo'yasiz, kami bor. Xo'sh, telefon nomer 91 982 3535 shu nomerga bog'lanasizlar, 90 million baho qo'ydi, savdo qilasizlar, kelishtirib beradi. Qobilt holati zo'r. Lasetti 2009-yil. 2009 ha. Xo'sh, konditsionerlar bor, yoqilg'is metan gazda. Motor qanday? 1.8 zo'r ekan motor. Ballonlar sakadiskka kuzib qanday edi?
Kraska yo'q ekan, orqa kirlarda ozgina betonsi bor ekan. Xo'sh, samolyotlar chiqol qilingan. Pralik qancha? 228 ming yurgan ekan praligi. Laset so'ragan muxlislarimiz marhamat. Ko'rasizlar, Lasetdan video sal kamroq. Endi ruxsat berganini olib sizlarga taqdim etamiz. Lasetda termizdiki. Mana shu tarafida petnosi bor mana aka. Parking bor, chorish kerak. Ya'ni kirganda bir narsaga tekkan kirgan. Telefon nomerda ayting aka, nechta bo'lyapti? 91lik 972 57 72 57 72 57 77. Nechta pul deyapsiz buni? 55 musa beraman. 55 million bo'lsa shu Lasetdan olib ketasizlar. Termizdagi shahardagi. Yana Cobalt avtomobili 2015-yil. Xo'sh, metan gazi yo'q ekan. Konditsioner bor. Cobalt bugun juda ko'p bo'lyapti. Cobalt so'ragan muxlislarimiz juda ko'p. Endi harakat qilamiz har xil videolardan ko'rsatishga. Bolalar yangi. Cobalt nechinchi pozitsiya ekan? 2-mi? 2-chi pozitsiya. 85 ming yurgan ekan, ha? 85 ming yurgan. Birinchi qo'l aka, nechinchi qo'l? Birinchi qo'l. Qayerdan boshlasa? Surxondaryo 6 soyir mashinasi ekan. Cobalt oladiganlar bo'lsa marhamat. Aka, puli nechi pul bu Cobaltda? 77. Zapaska mollari yangi, dizelda, ha? Dizel. 77 mingdan baho qo'yapsan? Kami bor. Ko'ngilni ichidan aytib o'tingda. Kelishamiz. 74 million yo 72 mi? Kelishamiz. Kelishamiz deb 77 million baho qo'yildi. Telefon nomerini ayting. 93lik 222 2404. Chakamizga bog'lansa naqd pulga ekan. Cobalt holati yaxshi. Next ekan avtomobili. Yili 2015-yil, bez konditsioner, 1.6 motor. Motorlar yoqilmas qanday edi? Moyimaydimi? Yo'q, 31 ming. Kraska bo'lganmi yo'qmi? Yo'q. Qabna kraskada. Petna bormi yo'qmi? Yo'q. Petna yo'q ekan. Bolalar yangi ekan, 4 oy ham. Xo'sh, Nexia avtomobili. Ikkinchi pozitsiya 31 ming kilometr yurgan. Nexia olaman deganlar bo'lsa marhamat. Aka, orqa bagaj ochirasizmi? Orqani. Orqani ochyapsizmi? Qorishamib ketdi va. Nexia holati zo'r, yangi ekan. Mana joyi. Kraska bo'lmagan, zapaskalari bor. Benzinda yuribdi-ha? Nechta pul oqyapti aka buni? 65 ming bo'lib qolsa, kami bor. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 60 ga bo'ladimi yo'qmi? 60 ga. Ko'ngil 62 ga-da. Ko'ngilingiz 62 millionmi aka? 60 dan o'tadi deyaptilar. 65 ming bo'lib qolyapti, 60 dan o'tsa sotaman deyaptilar. Yangi 2015-yil Nexia avtomobili. Xo'sh, 62 larda ko'ngil. Ha? 62 mi ko'ngil? Telefon nomerini ayting. 97lik 536 22 20 shu nomerga bog'lanasizlar. 62 nasi bog'lab qo'yadilar. 62 bog'lab qo'ydi, 62 berak. Nexia Chevrolet avtomobili. Yili 2016-yil, super salon, konditsionerlari bor, yoqilg'isi metan gaz, ham benzin. Motorlar zo'r. Kuzov qanday edi? 100% bergan kraska. Kuzov toza ekan, kraskasi yo'q ekan, даже butildi ha. 15lik yangi balon diskon. Qancha pravi yurgan? 35 ming bo'lyapti. Zapaskalar tushmadi. Endi 35 ming kilometr pravi yurayotgan ekan, mana salon nechlari. Malibu rol, Mest tablo. Xo'sh, mana aytib qo'yganim ko'rishingiz mumkin. Qanchaga yaqin bo'lyapti dedik pravini? Pravi 35 mingga boryapti. 35 mingga boryapti endi. Hammasi qilingan ekan-da ichlar, ha? Mana aka, bu kameralari bor-a buni. Gazon ipolilari qo'yilgan, zapaskalar tushmagan edi hali. Pardalari ham bor ekan-a.
qo'yish ichi zo'r ekan. Olganlar siz marhamat, bog'lanasizlar, kelishlarga berar ekansiz. 15 ta balon. Metan nechtali? 80 talimi? 80 tali temir metan. Zapaska balon bor ekan, yangi. Aka, necha pul boqyapsiz bu Nexetkini? 70 milyon sum boqyaptilar, kami bor. Telefon nomerda ayting. 91lik 511 75 75. Akamizga bog'lanasizlar, naqd pul varianti yo'q. Nexa bir avtomobili 2005-yil. Xo'sh, motorlar yaxshi, konditsioneri bor, yoqilg'isi benzinda. Kuzov qanday aka? Kuzov toza, kraska bo'lganmi yo'qmi? Kerlari bor ekan, bu tarafda, hozir ko'rsatib o'tamiz. Nexa bir olayotganlar bo'lsa marhamat, akamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. Probek. Xo'sh, 224 ming yurgan ekan. Salonchilar, bu rol qanaqa roldi? Bir boshqacha rol ekan-a? Endi chiqol qilingan, poliklar bor. Salonlar ham toza. Salonchida odam borligi uchun to'liq ko'rsatmayapsan. Qarayamizdan. Mana ki, tasanari bor. Rahmat. Xo'sh, aka necha pul boqyapsiz Nexa 1 da? 50 million sum boqyapsan? Kami bor. Necha pul deydi, aytib o'tsangiz, shunga qarab telefon qilishadi. 42mi, 45mi, kami necha pul deydi? 45ni ko'rsangiz. 45ni ko'rib bermadingiz, qiroatlar bo'lsa sochini atadasiz. Telefon nomerda ayting. Sal ko'tarilsa. 94lik 514 43 43 33 43 33 ekan, 46 47 million bo'lsa sotishniyatda ekan naqd pulga. Spark so'ragan muxlislarimiz uchun marhamat. Yili necha? 2012-yil Spark avtomobili. Konditsionerlari bor, yoqilg'isi benzinda ekan, gaz sotka qilinmagan. Propan ham bor, uzr, manaki propan bu tarafda ekan. Propan yevro ekan. Tablikami? Tabletka balon, dumaloq zapaskan joydan. Zapaskan joyda ekan, tabletka balon. Xo'sh, balon yangi. Spark nechinchi pozitsiya? 2-chi pozitsiya ekan, qancha yurgan? 122 000 yurgan ekan, uning rollari, salonchilari toza. Xo'sh, mexanik ekan, poliklari bor, qo'l qilingan. Spark olganlar uchun marhamat. Kraska bo'lganmi yo nima bo'lgan? Yo'q. Sizga kraska tegizilgan ekan. Dugati olingan, shu yerda tegizilganda. Xo'sh, mana aka. Necha ekan mana? 15 million. 2012-yil Spark avtomobili 45 million sum baho qo'yaptilar. 5000 yurganda. Hozir so'raymiz, kami bormi, yo'qmi? Bozor juda tiqilinch, videoga olish qiyin, chunki bozorda moshin juda ko'pda. Shuning uchun to'liq videoga tushirish qiyin bo'ladi, azoblanamiz, to'g'ri tushunasiz degan umiddaman. Xo'p, necha pul sotasiz? 40 bo'lsa beraman. 40 million bo'lsa shu Spark top ko'tar ekansizlar. Telefon nomer? 97lik 209 77 77 shu nomerga bog'lanasizlar. Ikkinchi nomer? 97lik 350 12 nolish. Naqd pul ekan, varianti yo'q. Varianti yo'q ekan, naqd pul ekan. Matiz 5 so'raganlar uchun. Yili necha dedingiz aka? 2007-yil ekan. Konditsionerlari bor, yoqilg'isi benzinda ekan. Kuzov qanday edi? Kraska bo'lganmi yo'qmi? Kraska yo'q, ha? Petnosi bor ekan, tekda. Balonlar yangi. Bozor tiqilinch bo'lgani uchun videoga zo'rdan olib bo'lmaydi azoblanuvchilarimiz. Moshin bilan moshinning orasi 1 metrcha joy yo'q. Xo'sh, ikkinchi pozitsiya. Matiz bo'lsa so'raganlar uchun marhamat. 120 000 prami yurgan. Top
avtodugonlari ham bor. Benzinda yurgan Matiz 5 avtomobili. Aka nechmi boqiyas bu 5 ta? 35 mas boqiyas. Sola bo'lim yo'qmi? 30 dan pastiga bo'ladimi, bo'lmaydimi? Qarang, yili necha ekan? Ko'mil nechida? 32 mi? 32. 32 lar atrofida bo'lsa sotar ekanlar. Telefon nomerini ayting aka. 90 nechali? 90 267. 1956. 0956 ekan, shakamizga bog'lanasizlar. 32 lar atrofida sotish niyatida bor. Yana gaplashasizlar. Naqd pulga varianti yo'q. Naqd pulga ekan, varianti yo'q. Mashina qayerdiki aka? Denovdiki ekan. Taks qilinmagan, uyda turgan mashina. Oladiganlar bo'lsa marhamat. Matiz avtomobili, yili 2006-yil. Xo'sh, motorlar yaxshi, moy yemaydi. Yoqilg'i smetan gazda, 5 kondisioner. Kraskasi bormi yo'qmi aka? Kraskasi yo'q deyishyapti. Bir qo'l mashina ekan, bir tomchi kraska yo'q, balon yangi. Parami qancha yurgan? 290 000 yurganiga parabek. Samochlar yaxshi. Meta 65 tali qo'yib yana orqada. Kamaykalari. Olmış bir tane demir metanı. Kalonkalar bor, ishlaydi. Nech pul boqib qo'yasiz Matizda? 33 dedim. 33 bilan boqib qo'yasiz. Denovli mashina deng. Denovli mashina. Xo'sh, 30 dan pastiga bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, bo'lish 30. Bo'lish 30 million. Naqd pul. Naqd pul 30 bo'lsa beraman. Telefon nomerini ayting. 99lik. 77. 88851. 88851 shu akamizga bog'lanasizlar, 30 million bo'lsa naqd sotar ekan shu Matizda. Matiz 5 so'raganlar uchun, aka yili nechinchi yil? 2010-yil ekan. Xo'sh, 5 kondisioner, yoqilg'isi metan gazda, ham benzinda. Motorlar qanday? Motorlar yaxshi, zo'r. Kuzov qanday? Kraska bo'lganmi yo'qmi? Masda bor. Mana shu yonda kraskasi bor, boshqa joyda yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Xo'sh, balonlar mana. Matiz 5 so'raganlar bo'lsa marhamat, Qumqo'rg'ondagi ekan. Qumqo'rg'ondan muxlislarimiz bo'lsa marhamat. Xo'sh, aka probek 199 000 yurgan ekan-a? Salonlar ikki toza ekan, chuqur qilingan, poli bor. Mana orqa salonlari, orqada 65 tali temir metani bor. Mashinaning holati zo'r, oladiganlarsiz gaplashasizlar. Aka nechmi boqib qo'yasiz bu Matiz 5 ta? 37 so'raymiz aka. 37 million boqib qo'yasiz, to'g'rimi? Kelishtirib berasiz. Beramiz. 32 larga bo'ladimi, bo'lmaydimi oladigan bo'lsa? 32 ga to'g'ri kelmaydi. Ko'ngil aytib o'ting, nechida 34 mi? Borib qoladi ana shunday. 34 larga borib qolar ekan, gaplashasizlar. Telefon nomerini ayting aka. 91lik. 239. 239. 38-39. 38-39. Akamizga bog'lanasizlar. 34 atrofida sotishni atida. Damas so'raganlarga marhamat. 2013-yil Damas avtomobili. Damas 2-chi piskasi. Xo'sh, Damas salon ichidan ko'rsatib o'tamiz. Mana salonlar chiqon qilingan, polilar bor. Probek 226 000 yurgan ekan, ancha yurib qo'ygan. Lekin holati yaxshi. Mana salonlar va chiroyli, chiqonlar qilingan. Aka nechib deyapsiz bu Damasni? 50 milliondan baho qo'yaptilar. Kami bor. Temir metani bor. 65 talik. Mana Damas holati. Aki kami nechib bo'ldi endi? Pulini aytib o'tingmi? Shunga qarab telefon qilishadi obunachilar. 45-46 atrofida sotish niyatlari bor, yana gaplashasizlar. Telefon nomerini aytib o'ting aka. 94lik. 208. 61-66. Shu akamizga bog'lanasizlar, shunda mashinani 45-46 millionga olib ketasizlar. Naqd pulga varianti yo'q.
07 so'ragan muxlislarimiz uchun marhamat. Yangi 07. Biz so'rab o'tamiz. Xo'sh, aka yil nechinchi yilda buni? 2011-yil. Motorlar zo'r, ha? Yoqilg'isi metan gazda ekan. Kraskasi qanday edi? Radnoy o'zinikimi? Xo'sh. Nega balonlari? Balonlari. Samonchilar mana aka, marhamat ko'rishingiz mumkin. Parabellar ishlaydi, ha? 85 ming urgan ekan. Ishlarim yaxshi o'qilyapti. 07 so'ragan muxlislarimiz talabaga binoan, marhamat. Qo'ldan kelgancha videoga olib, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Surxondaryo viloyati Dena mashin bozor narxlarini. Orqada 80 tali temir metani bor. Bu zapaskasi ham bor ekan. Aka nechi boqasiz, pulni ayting. 38 ming boqasiz, kami bor. 32 ming olayotgan bo'lsa berasizmi yo'qmi? 34 ming ko'ngil, ko'ngilni aytib o'tingda. 34, yana gaplashamiz deyapti. Telefon nomerini ayting aka. 97-lik 533 1273, ha? Shu aykamizga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. 07 shkvozlari uchun marhamat. Yili necha? 2000-yil ekan, yili yangiroq ekan. Xo'sh, motorlar qanday? Motorlar zo'r ekan. Motor karabka, xadovoy, zadmos yaxshi, propan gazi bor. Balon yangi. Kraska qanday? Petan bo'lgan ekan, ha? Petan metan kraskasi bor ekan. Lekin radnoy kraskada ekan, petnosi bor. Ichlari radnoy. 07 sidina. Probik shumi? 61 ming yurgan ekan. Pulutlimi deyman, pulut turibdi. Puluti bor ekan. Ikki orqa sonlari. 07 ishqbozlariga yoqsa, oladigan bo'lsa telefon qilib bog'lanishadi. Ochib yuborasiz. O, mana pulutga ochilyapti. Xo'sh, 50 tali propan. 50 tali propan. Zapaska bor. Zavodskiy. 201 toza. Aka nechi pul boqyapsiz pulitini? 24. Mana u normal narxi aytdi. Zanoyada Jigulidan 30 million deyapti-da. 24 million sizga boqyapti 07-ni. Kelishtirib beradi, savdo qilasizlar. Telefon nomerini ayting. 93-lik 677 77 83. Shakamizga bog'lanasizlar, kelishtirib berasizlar. Ko'ngil nechi pulda aka? 20 dan oshish kerak. 20 dan oshsa berar ekan. Shu nomerga bog'lanasizlar. 07 ning holati mana shunday, boyagi Jigulidagi qaraganda sal yaxshiroq. Mana da lekin bitta rulgan petan bo'lgan joyi bor. Hali to'g'rilamagan. Samara 99 so'raganlar uchun marhamat, Samara mashinasi. Aka yili nechinchi yil? 90 nechi? 94-yil. Motor usulida bo'lgan aka. Xo'sh, yoqilg'isi metanda ekan, ha? Metanda ekan, 94-yil deb bizga. Xo'sh, kuzov kraska bo'lganmi polni? Zarli kraska bo'lmagan. Zar sepilgan. Kraska bo'lib, balonlar mana 8 diskada. Xo'sh. 99 Samara so'raganlar uchun marhamat. Salonchilari obechni holatda. Rollar sportivni rollar ekan, ha? Hujjat universal. Hujjat universal, masalan qanday? Sportivni da holatda. Dokumentlari bormi? Sportivni ekan, dokumentlari bor deyapti. Salonchilari orqasini ham ochasiz. Metan ustalimi? Metan ustali ekan, yopishingiz mumkin. Zapaska bor. Qanotlar qo'yilgan ekanda. Samarani ozroq rasvoti bor ekan. Endi olib minsa ham bo'ladi, ana rasvot qilaman desa rasvot ketadi. Nechi pul deyapsiz buni? 15 million. Ozroq rasvoti bor ekan, ha? 14. Nechi sotasiz endi? 14. Telefon nomerini ayting. 14 million sotar ekan. 99-lik. Qarang, telefon nomerim 99-lik. Qo'y. 757. 9687, ha? Shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beradi. 14 million bo'lsa, samarani olib ketasizlar. Marhamat, Volga so'raganlar uchun.
Mana motorlar. Motorlar qanday amak? Moy yemaydimi? Yo'q. Metan gaz smoka qilingan, ha? Ha. Xo'sh, bo'lgan bu. Bo'lgan 31 000. 31 000 ekan. Xo'sh. Balonlar yangi. Nechinchi yilda amak yili? 2007. Yili yangiroq ekan, 2007 ekan. Probeg necha yurgan? 368 000 yurgan, ha? Xalon yurgan probegi. Zo'rku. Xo'sh, orqasini ochib yuborasizmi? Orqasini ko'rsatib o'tsak, bagajni. Metan nechta tani? 80 tani metan ekan. Puli nech bo'ldi? Nomer 70 Qashqadaryoniki-ku, dokument yerdan bo'ladi. Dokument qilib berarkan, 40 million so'm olib qo'yasiz, ha? Kami bor. Kami bor. Telefon nomerdan ayting. 91. 91lik. 956. 59. 22 shu amaka bog'lanasizlar, 40 millionsim deyapti Volga avtomobili. 35 ga gaplashasiz-a? 35 ga gaplashar ekansiz, yana gaplashtirib beramiz deyapti, kelishtirib. Chunki Volga so'raganlar bo'lsa, marhamat, birinchi marta Volga videosini chiqaryapmiz. Volga 011 so'ragan muxlislarimiz talabiga binoan, marhamat, 1985-yil 011 avtomobili. Motorlar qanday edi? Motor qanday? 01 qilingan, zo'r, moy yemaydi. Yoqilg'i metan gazdan. Kraskasi bo'lganmi? Yupqa kraska bo'lgan. Balon yangi. Salon ichini ko'rsatib o'tamiz. 011 ishqibozlari uchun marhamat. Videomiz yoqsa abzal like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan Surxon Media. Mindfonlari bor ekan. Sony. Mana-ki, probeg 40 mingga yaqin yurgan. Mana-ki, gazon ipoliklar qo'yilgan. Chetga qo'l taqlangan. Kalonkalari bor orqada. Xo'sh, holati yaxshi. Orqasi ochilami? Pulitda ekan-a? U pulitda ekan. Meta nechtalik? Uzun choy ekan. 80 talik temir metani bor. Puli nechi pul? 30 million. 30 million. Kami bor? Nechi pul? 25 million. Kelishamiz deyaptilar. Telefon qilib bog'lanasizlar. Telefon nomerda ayting. 90lik 266 99 93 shakamizga bog'lanasizlar, 30 ming baho qo'yaptilar, 25 ga bo'ladimi desam kelishamiz dedi. Ko'rasizlar, yoqda gaplashasizlar, endi Jiguli qimmatligini bilamiz. Endi o'zlari aytgan narx. 011 so'ragan muxlislarimiz uchun marhamat, yana 011 avtomobili, yili 1979. Motor qanday? 01mi? Qilingan, moy yemaydi. Hamma joyi qilingan, metan gazda ekan, moy yemar ekan. Xo'sh. Kraska bo'lgan, ha? Barda kraska deykan, ha? 011, bu rulan qarang. Bir ushlasiz bir vaqt, g'alat, ha? Ingichkangina. Xo'sh. Probeg 90 mingga yaqin yurgan ekan. Almashmagan, ha, o'ziniki. Mana orqa sonlari. Radne kraskada 011 avtomobili. Orqada nechta tani metan bor? 80 talik. Nechi pul olyapsiz aka buni? 26. Sal qimmat yig'maydimi? Kelishamiz-a. Telefon nomerda ayting. 91lik 513 1155, ha? 1155 akamizga bog'lanasizlar. 26 million deyapsiz-a? Kelishtirib beramiz deyapti. Salqin ma'tul, lekin gaplashasizlar. Endi Surxondaryoda DNOda narxlar shunaqa, o'zlaringiz bilasizlar. 011 avtomobili. Aka, yil nechinchi yil? 79 yil 011 avtomobili. Yoqilg'i soni metan gazda. Motorlar qanday edi? Amaldor qilingan. Kraska bo'lgan. 011 oladiganlar bo'lsa marhamat. Aka, endi 7dan boshlab qilar bo'lgan. Qolma qilingan. Qasay turvoring. Mana salon ichlari. 07 sidinalar qo'yilgan. Mana torpedalar, mikrofonlar,
Nimani rolida bu? Kobalt rolimi yo jentrami? Malibu rollar qo'yilgan ekan. Assalomu alaykum. Kalonkalar bor. 01 qilingan ekan-da xolos. Oldin ko'tarib qo'yib qo'ydilar. 65 tane temir metani bor ekan, ha? Udar qilib taxlangan ekan-da, zarli krasa sepilgan. Aka, necha yil o'qiyapsiz buni? Pulni necha pul aka? 30 million aka. 30 million sim o'qiyapsiz. Kami bor, ha? Telefon nomerda ayting. 99lik. 717 80 00 chakamizga bog'lanasiz. Namus.